tuzga o'xshagan modda bıyam, adı, yani, e, brykmas, bu ham alkogolyatlar deyiladi ya'ni spirtlarni tuz, metal bilan hosil birikmasi natriy bilan hosil birikmasi metil spirt bo'lganligi uchun natriy metilat deb nomlangan ya'ni xuddi tuzlarga o'xshab masalan sulfat kislotani natriyi tuzi natriy sulfat deyilganda metil spirtni demak natriy bilan hosil birikmasi natriy metilat deb aytilyapti bu yerda demak organik mana bu qoldiq kuchsiz asos qismi esa natriy kuchli demak muhit ishqoriy bo'ladi muhit ishqoriy bo'ladi ikkinchisi mis xlorid. demak xlor qismi kuchli kislota qismi mis qismi kuchsiz demak kislotali muhit bo'ladi to'g'ri kelmaydi ishqoriy muhit to'g'ri keladi pH kattalashtiradi 7 yettidan uchinchisi natriy sulfidi demak natriy kuchli sulfid kuchsiz demak ishqoriy muhit bo'ladi to'g'ri keladi 4 to'rtinchisi temir nitrat temir 2 nitrat nitrat kuchli temir kuchsiz kislotali muhit bo'ladi va bu to'g'ri kelmaydi 1 va 3 degan javob olishimiz kerak b variant to'g'ri javob bo'ladi